Eleman, eleman. Qo'y echki boqib kelaman. Men yorimni topolmay. Ko'z yoshlarim selaman, selaman. Deb cho'ponlarda o'zini ashlasi bo'ladi. Eleman, eleman. Qo'y echki boqib kelaman. Men yorimni topolmay. Ko'z yoshlarim selaman. Ey, ey, ey. Ohanglari vardı endi. Lirik çekiniş kıldık da endi mavzuga o'tamiz. Bir tepalikda, chiroyli tepalikda, chiroyli masjid bor ekan. O masjidda bir katta olim odamlarga Allohning ilmini tanitar ekan. Talabalariga dars berar ekan, goh-gohida o'zi bilan o'zi gaplashgan holatlar bo'lib qoladi-yu odamlar. Ovoz chiqarib, "A cho'pon yutib ketdi" deb qo'yar ekan. Bu bir marta bo'lmadi, bir necha marta takrorlangani uchun talabalardan bittasi bir kuni so'rashga jur'at qildi-da. "Domla" debdi, "goh-gohida cho'pon yutib ketdi, cho'pon yutib ketdi" deb qo'yasiz. "Cho'pon nimani yutib ketdi? Qachon yutib ketdi? Qanday yutib ketdi? Nima deganingiz u? Shuni bir tushuntirib bersangiz" debdi-da endi domlasiga. Domlasi aytibdi, "Buni o'zini bir hikoyasi bor. Biz u paytlar madrasada o'qirdik, kichkina edik, yosh edik, ya'ni o'smirlar edik. Bir do'stim bilan yo'lda kelyotdik, namoz payti bo'lib qoldi. Keyin buloqdan tahorat oldik-da, bir chashmani oldida tahorat olib, endi namoz o'qiymiz deb turdik. Bir cho'pon kelib qoldi, "To'xtanglar, to'xtanglar, men ham jamoaga qo'shilib sizlar bilan birga namoz o'qiyman" dedi. U ham chashmada tahoratini oldida, keyin birga namoz o'qidik. Namoz o'qirkanmiz ichimizga bir xushu keldi. Ajib bir holga tushdik. Va aytdiki, "Kelar bir duo qilamiz, navbatma-navbat. Birimiz duo qilar ekan, qolganlarimiz qo'l ko'tarib amin deb turamiz." O'shanda men duo qildim. "Yo Rabbi, menga bir tepalikda bir masjid bersang. Men u masjidda seni ilmingda odamlarga yoysam, ilmi irfon bilan shug'ullansam, shu bilan band bo'lsam" dedim. Navbat o'rtog'imga yetib keldi. O'rtog'im qo'lini yoyib, "Yo Rabbi, menga boylik ber. Men u sen bergan boylikdan musulmonlarga ihson qilay. Kambag'allarga yordam beray, ehtiyoji borlarni ehtiyojini butlashga men ham o'zimni hissamni qo'shay" dedi. Men mana tepalikda o'tiribman, masjiddaman. Mana shundan bilamanki duom qabul bo'lgan. O'rtog'im ham falon bir shaharda katta boy bo'lib ketdi. Rosa ko'p ihson qiladi odamlarga, yordam, xotamtoy birisi. Lekin o'shanda cho'pon bir ajib duo qildi. Biz o'shanda unga e'tibor qilmadik, endi o'ylayman. O'shanda cho'pon, "Yo Rabbi, sen mendan rozi bo'lgin. Meni ham o'zingdan rozi qilgin" deb duo qildi. Bizi duolarimiz holimizga qarab qabul bo'lganini bilyapman. Demak, o'sha paytda cho'ponni ham duosi qabul bo'lgan. Cho'pon yutib ketdi. Tushundingizmi? Ko'p narsangiz bo'lishi mumkin qo'lingizda. Boylikda aytyapmiz-da. Lekin uni sizda qo'lingizda turishidan yoki uni sarf qilishingizdan, xarjlashingizdan Allohni roziligi maqsad qilingan bo'lmasa, dunyoni molini sarflab olmaysizmi? Yoki atrofingizda minglab ilmi toliblar bo'lsa, ularga bir harf o'rgatishdan maqsad Allohni roziligi bo'lmasa, minglab olimlarni yetishtirib chiqmaysizmi? Nafi yo'q ya'ni. Hech narsangiz bo'lmasligi mumkin. Hech narsangiz yo'q holatida Allohning roziligini
tilasangiz va bunga musharraf bo'lsangiz, dünyanın boyagi har narsasi bilan sizdan dünya ko'zida üstün ko'ringanlardan o'zib ketgan bo'lasiz, ya'ni domla aytganday yutib ketgan bo'lasiz. Cho'pon yutib ketdi dedik.